kelinçek, kelinçek ya, kelinçek, bu dünya bir helençek. Çimildiqqa kiraverov, kuyov bag'ri bilanchak. Çimildiqqa kiraverov, kuyov bag'ri bilanchak. Çimildiq, so'zanani xo'p bildik. Çimildiq, so'zanani xo'p bildik. Erinmasdan kiyaverov, ko'ylaklarni ko'p ildik. Erinmasdan kiyaverov, atlaslarni xo'p ildik. Hay kelinchak yo, kelinchak, bu dünya bir helençek. Kelinchak yo, kelinchek, bu dünya bir helençek. Çimildiqqa kiraverov, kuyov bag'ri bilanchak. Çimildiqqa kiraverov, kuyov bag'ri. Assalomu alaykum.
Egachi, o'rgili. Qani, bu kelin bolam qiynamay o'tirsin. Kelin bolam o'tira qoling. ha. Shu keng hovlini berdim. Oyday o'g'limni berdim. O'tira qoling. Yashang, yashang, yashang. Boshqalarni chaqirib qo'ying. Ha, ha, ha. Voy o'zim aylanib ketay kelinimdan a. Voy o'tira qoling jonim bolam o'tiring. Mana shu keng hovlini berib qo'ydim. Haligi nima edi? Men sizga ataganlarim juda ham ko'p. Siz o'tiring, aylanib ketay. O'tira qoling. qoling endi, amma jonisini qiynamang. O'tira qoling. Ha. Xolajonisi, Mayli, ataganlaringiz. Keyin berasiz. Mayli, mayli. O, hovliqma xolasi bor, hovliqma. Ashir qo'llarim bilan kamalak qilib kashtalan tushib qo'ygan. O'sam. Ha. Quraq ko'rpachalarni taxlab qo'ygan. O'sam. Endi o'tirmasa ekan. O'tiradi, o'rgili. Voy o'tiring. O'tirmas ekan. Voy kelinimdan o'zim o'rgiling. Mana shu qo'llarim bilan bir hafta o'zim 4 ta ko'rpacha duxobadan, 2 ta ko'rpa duxobadan, 2 ta yostiqlarni qovib qo'yganman. Endi qurog'iga ko'nmasalar, asliga ko'nsinlar. O'tira qoling. O'tira qoling, o'tira qoling. Tildirabgina yuradi. Voy o'rgilib ketyapsiz. O'tira qoling. Shu keng hovlida supurgich bilan berdim. Voy oshxonani-chi, oshxonani. Oshxonani qozon tovog'i bilan berdim. Bugundan boshlab zabt qildim diyor. Mayli, ovsinlar muborak bo'lsin. Oyijonisi. Muborak bo'lsin. Ha, gapiring. Ay aynani bolam, o'tira qoling. O'yi to'qlini berdim, taxta o'qloni berdim, sigir buzog'ini berdim. Yetsa molim, yetmasa jonimni berdim. Aynani bolam, Voy, o'tira qoling. Bundoq qo'ying. Qatdan tog' bo'ladi, qatdan tog' bo'ladi. Voy, o'rgili. O'tirdi, o'rgili.